Bugun mana birinchi marta O'zbekistonga VAR tizimi faoliyat ko'rsatdi o'yinda. Xabaringiz bor, mana futbol rivojlangan davlatlarni hammasi VAR'dan foydalanyapti. Afrika FIFA musobaqalarini VAR tizimi bilan birga o'tkazyapti va VAR tizimi bor davlatlarda yirik musobaqalar o'tkazilyapti. Endi biz ham xudo xolisa VAR tizimi bilan birgalikda Afrika va FIFA musobaqalarini kelajakda o'tkazish niyatimiz bor. O'shaning uchun VAR'ni qanchalik qiyin bo'lsa ham birinchi qadamini tashadik bugun va keyingi yili biz xudo xolisa buni sinov tarzida olib boramiz va 2021-yildan xudo xolisa shuni yo'lga qo'ysak, bu menimcha o'zimizni Superliga o'yinlarida ham adolatli va shaffofligiga ancha yordam beradi. Va hakamlar adashgan paytda, xato qilgan paytda borib ikkinchi marta ko'rib vaziyatni to'g'ri qaror chiqarish imkonini beradi. Va muxlislarimiz uchun ham bu yangilik menimcha yoqsa kerak, chunki to'g'ri qaror bo'lgandan keyin jamoalar ochko yo'qotmaydi, hamma o'zini o'rnida bo'ladi va bu futbolni rivojlantirishga albatta o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi, xudo xolisa. Ikki og'iz mavsum yakunlari haqida. Endi mavsum menimcha bundan ham yaxshiroq bo'lishini kutgan edik, chunki raqobat bo'lish kerak, raqobatni yuqori saviyaga olib chiqish ustida ishlashimiz kerak. Boshqa klublarni ham o'zini mana hozir xudo xolisa muhtaram prezidentimiz qarorlari chiqyapti, farmon, unda klublarni xususiylashtirish, ya'ni o'zini haqiqiy egasi bo'lsa unda futbol klublarini ham rivojlanishiga ancha ijobiy ta'sir qilsa, menimcha Superligamizda mana shu raqobat kuchli bo'lgan sari futbolchilar ham raqobatbardosh futbolchilar ko'payadi. Shundan birgalikda menimcha futbol rivojlanishiga ijobiy ta'sir bo'ladi.